Assalomu alaykum, aziz do'stlar, chorva olamini obunachilar. Mana bugun 2025-yil 30-mart sanasidan Qarshi mol bozorida mayda va katta shoxli mollardan video syomkalar qilamiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, o'ng taraf подписаться bosib, qo'ng'iroqcha bosib qo'ying. Agar videolarimiz yoqsa, layk bosishni unutmang. Unda biz videolarimizni boshlaymiz. Nechi pul ekan bu qo'zilar? 3,5. Qo'chqorchami uchovi ham? Bozor qancha so'ra? Qancha chiqdi? 3 million. Juma. Qo'zi bo'ynaya qo'ydi. Nechi pul ekan bu qo'zilar? Ko'ribsiz? 28 dan kam bor, so'ramang. 28 dan, 2008 dan kami bor. Kam bor. Bozor qancha so'ra? Bozor hozir optimiga 23 24 dan so'rayapti. 2 million 300, 2 million 400, bari qo'chqorcha. Urg'ochisi yo'q. Urg'ochisi yo'q. Qaridiki, G'uzordikimi? Zo'r. Mana qo'zichalar zo'rlar. Ayting, nomerni ayting. 77lik 77lik 033 033 91 94 91 94. 94. Aka, nechi pul ekan qo'zilar? Assalomu alaykum. 2,5. Bari qo'chqorchami bular? Qo'chqorcha. Bozor qancha so'ra bozor? Bozor 22, 22 yarim so'rayapti. 2 million 200, 2,5 milliondan so'rabdi ekan. Dehqonobodmi bular? 16 qo'shsa. Ayting, nomerni ayting. 88lik 88lik 678 678 54 44. 54 44. Xohlagancha bor, dastlabki bor, qilib berasizlar. Narxi 23 dan bo'lsa beraveramiz. Ko'tarasiz. Hozir telefon. Nechi pul ekan bu qo'zilar? Nechi pul qo'zilar? Qanchadandir? 2,5 dan kammi bu? Bar qo'chqorchami bular? Urg'ochilar ham bormi? 2,5 kami bu. Kim ko'ryapti? To'g'rimi? Bozor qancha so'ra bozor? Savdosi qilyapsizmi? Qaysi qilyapsiz? Bozor har xil so'rayapti aka. Mana ekan, qancha, nechi pul so'rayapsiz? 2 milliondan so'rayapti. 2 milliondan. Bering olib ketay. Yo'q aka, to'g'ri kelmaydi. Zo'r ekan. Aytgan narsa sotmaysizmi? Ja nomerda. Ja nomer. Nomerda. 88lik 088 088 072 20. 72 20. Dehqonobodmi bular? Dehqonobod. Mana qo'zilar. Zo'r. Tog'a, nechi pul ekan bu qo'zilar? 2,5. Qanchadan? 2,5 dan. Qo'chqorchami bular bari? 3 ta qo'ychi, 5 ta qo'chqor. 5 ta qo'chqorcha, 3 ta urg'ochisi bor. Bozor qancha so'raman qo'chqorchalar? 22 dan bir joy. Ha, 22 dan ko'tarasiz bir joyda. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Kattalari arzon, maydalari qimmat ekan. Bozor. Bular qancha ekan qo'zilar? Qaysi biri aka? Nechi bilasiz? Bu maydalar qancha, kattalar qancha? 1,5 dan deyamiz, kattalar 22 dan deyamiz aka. Qo'chqorchami, urg'ochilar aralashmi? Bundan bittasi erkak, uchtasi urg'ochi, bundan ikkitasi erkak, ikkitasi urg'ochi. Kattalar nechi so'ra bozor? 1 million 700 mingdan qildi aka bermadi. 1 million 700 ming. Maydalarichi? Maydalarini 11 dan bermadi. 1 million 100 dan. Bormi yana bulardan? Uyda bor aka. Nomer 97lik 97lik 200 200 04 76. 04 76. Aka, nechi pul ekanmi qo'zilar? 3 800 000 kami bor. Bozor qancha so'ra? Zo'rmisiz? Bir joyga 32dan so'rab, yakkaga uchtasini 10 million 400 ming so'rab. Uchtasini, ha? Katta kattalarda. Oktyabr qo'shishida katta qo'sh. Ha, shu katta ekan. Izi ko'p. Ko'p. Nomerni ham ayting. Qo'yib ketaylik. 97lik 97lik 671 671 19 97. 19 97. Nechi pul ekanmi qo'zilar? Qo'zi qo'chqorlar. 32dan deyapti. Ha? 32dan deyapti. 3 million 200dan. Aka, sizdanmi bular? Assalomu alaykum. Zo'rmisiz? 3 million 200dan aytilishi. Bozor qancha so'radi? Bozor 28,5dan so'rayapti aka. 28 yarimdan. Bari qo'chqorim bular? Qo'chqor ham bari. Ko'ra aka, nomerlarni qo'yamiz. Hozir videolar. 28dan, 2008dan berishmoqda. Botir emasmi? Yo'q, chorva dunyosi. Ha, yurgan. Chorva dunyosi. Mana obi. Shokolad qo'zilar. Aka, ayting nomerda. 99lik 696 92 00. Dehqonobodman, toza hisori qo'zilar. Aka, nechi pul ekan qo'zilar? 22dan kam bor. Bar qo'chqorchami, urg'ochilar ham bormi? Ikkita qo'chqor bor, bu yor urg'och. Urg'ochi, ha? Nechtasi? Bozor qancha so'ra? Bozor 18dan 18,5. Qayerdiki bular? Qayerdiki? Qamash, Qiziltepa. Qamash, Qiziltepa, o'zimiz Qamash. Bormi yana qo'zilardan? Yo'q, og'ir. Borish, ha? Ha, dehqonchilik. O'zini ham aslini olyapti. Qo'zi ham zo'r zo'r. Yo, oyoqda bergan mol emas. Uzun ekan, nima bulardan boqsangiz? Naslga bo'ladi bilan boqsa uzun uzun ekan. Soati bilan bering. Siz aytgan bu mol josh bo'lsa arziydi. To nechi pul ekan bu qo'zilar? O'zilar uchovi 3 million 200 kam bor. Erkami? Urg'ochilar ham, urg'ochi. Bozor qancha so'radi? 2,5 million so'radi. 2,5 million. Ikkalasi. Nechi pul ekan qo'zilar? Qo'zilar qancha deyapsiz? Bular 2dan, bular 22dan savdolashamiz. Bari erkakmi bular? Erkak, bitta urg'achisi bor mana bu. Bozor qancha so'radi? Mana Erkak. qo'chqorchalar qancha so'radi bular? Qo'chqorchalar qancha so'radi bozor? Bular 17,5. 17,5 18dan. Maydalarichi? Maydalar 13, 14. 14dan. Nechi pul ekan bu qo'zilar? Qaysi qo'zilar? Salom, tog'a, zo'rmisiz? Yaxshimiz, zo'rmiz. 22dan. Mana kattalari Ko'tarasiz. 2,5 ko'tarib bir joyga 18dan qilyapti. Hozir bir. Ha? Senga aytaman, o'zi anaqa qiladi. Mana shularni Ha? qarang, 1 million 700dan bo'lyapti aka. 1 million 700 700dan mana uchta ikki sari mana ikki Uchovini, ha? Zo'r 1 ekan. million emas, 1 million 700dan bo'lyapti aka. Mana qo'zi. 1 million 700dan so'rishi savdo bo'lyapti-da. Ha, bermadilar bir. Endi berib yuboramiz aka. Berasizlar. Bormi yana bularda? Chiqadi, Bor chiqadi endi 200ta 200ta chiqadi. Bo'lsa nomeringizni ayting, qo'yib ketamiz. Yo'q aka, keyin. Ha, shart emas, ha, hozir. Sotilmayotgan narsa Bo'ldi, mayli. Bular 2,5 dedingiz, ha, bular? 2,5 million 28dan. 28dan. Maydalarchi? 22dan 2dan. 22dan. Bozor qancha qilmam kattalarini? Bu ikkovini 23dan so'rayapti. Kattalarini, ha? 2,5. Maydalarichi? Maydalari 18dan so'rayapti. 18dan. Zo'rlar qo'chqorlar, bari qo'chqor. Biron targ'achi yo'q. Ayting, nomerni ayting. 5205. Nomerni ayting. 93lik. 93lik 902 52 05. 902 52 52 05. 05. Bo'ldi. Aka, nechi pul ekan qo'zilar? Qo'zilarga 2 million 500 ming. 2 million 500 dan kammi bu? Bozor qancha so'ra bozor? Bozor qancha so'ra bozor? Bozor aka 2 250 mingni so'rayapti. 2 250. Bar qo'chqorcha bular. Aka bir dona urg'ochisi bor. Ayting nomerni ayting. 97lik 97lik 222 222 1197. 1197. Realni oladiganlar bo'lsa, o'zi nechta desa topib beramiz, sifatli mol. Bo'ldi. Bular kimdan? Sizdan emas bular? Beramiz. Bular nechi puldan? Katta ekan a bular. Bularga 2700 dan deyapman. 2700 bar qo'chqorcha bular. Bozor qancha qilib bular? Bozor. Bozor aka bularni 2 300 mingdan so'rayapti. 2 300 ming dirham endi. 2 300 dan real so'rabdi. Ayting bunga nomeringizni qo'yib ketaylik. 97lik 97lik 222 222 1197. 1197. Nechi pul ekanmi qo'zilar? Jiyan nechi pul qo'zilar? 28dan deyapmiz. 28 dan? Bozor qancha so'ra bozor? Bozor hamma haq. Bir Qancha? joyga 23 dan qilyapti. 23 dan. Ko'rib kel, ko'rib kel. Hammasi erkak qo'zi. Kim qayerga yetamiz o'sha qolib ketaveradi. Ayt nomerchi. 99 99 578 578 02 99. 02 99.